Assalomu alaykum, O'zbekiston ahli. Ro'za, Ramazon oylari muborak bo'lsin. Hammalarimizning tutgan ro'zalarimizni Allohim ijobat qilsin. Man o'tgan safar проводник opamiz, Muhabbat opa shovqini bilan nima qilibdi? 5 nafar farzandim bor desam, 6 ta qilib, 6 ta deb eshitibdi. Sizlardan uzr. Mana shu bir xona uyimizda yashaymiz. Sharoitimiz shu. Kreditimizni to'laymiz. Kreditga topsak, ro'zg'orga yo'q bo'lib qolyapti. Endi man telefon nomerim 99 713 26 18. Hammalaringizga ishlaringizga omad. Qo'llaringizdan kelgan nima yaxshiliklar bo'lsa, qilmashlaringizni so'rayman. Ko'ngildan chiqqanlarni. Telefon nomerim 99 713 26 18. Kichkinalarim mana o'zim bilan birga. Katta o'g'lim Hamsaylarga iftorga ketgan. Qizim videoga olyapti. Shu 5 nafar farzandim bor.